yaxshi kitoblarni o'qish dunyoning eng dono kishilarining suhbatida bo'lish demakdir. 22-26 aprel kunlari Surxondaryo viloyatida kitobxonlik haftaligi tashkil qilinmoqda. Ushbu haftalikdan ko'zlangan maqsad kitob va kitobxonlikni targ'ib qilish natijasida aholi, ayniqsa yoshlar, yosh avlod qalbi va ongiga milliy g'urur va iftixor tuyg'ularini kitobxonlik tadbirlari orqali singdirishdan iborat. Haftalik doirasida turkum ma'naviy ma'rifiy tadbirlar o'tkazilishi rejalashtirilmoqda. O'zbek yozuvchi va shoirlari kitoblari taqdimoti, yosh shoirlar ishtirokida she'rlar tanlovi, kutubxonaga oilaviy a'zo bo'lgan kitobxonlar o'rtasida davra suhbatlari, viktorina va kres o'yinlari, yangi adabiyot dar ko'rgazmasi va mahorat darslari, nazm va navo kechalari va turli xildagi seminar treninglar o'rin olgan. Bundan tashqari hafta davomida kutubxonalar bo'ylab o'tkaziladigan qiziqarli sayohatlar ham tashkil etilmoqda. Sizlarni 22-26 aprel kunlari bo'lib o'tadigan Kitob sevar millat g'oyasi asosida o'tkazilayotgan Respublika 4-kitobxonlik haftaligiga taklif etamiz.